Mana bu qiziq narsa. Hozir ko'rsataman. Unboxing vaqtida noutbukni ochganimda bekorga xursand bo'lganim yo'q. Anime Matrixli noutbukni anchadan beri kutayotgan edim va nihoyat u bizgacha ham yetib keldi. Anime Matrix nimaligini esa video oxirida aytib, ko'rsatib, tushuntirib beraman. Xullas salom. Bu Technoplov'ning obzorlar rubrikasi. Men Faris Abdurayimovman. Ko'rib turganingizdek, bu obzordan biz Sadini haydadik, ya'ni chopdik. Shuning uchun Sadi o'zingni bosib ol. Men seni bosib olaman hozir. Har doimgidek dizaynidan boshlasak, juda ham ixcham razmer, olib yurishga qulay. Mat qoplanma, yoqimli mat qoplanma, dinamiklar joylashuvi, veb kamera joylashuvi, mikrofon o'rnatilgan joy, hammasi o'ylanib, chiroyli joylashtirilgan. Xuddi biz bundan oldin obzor qilgan mana bu noutbukdek. Portlari haqida gapirsam, bu yerda 2 USB Type A, 2 USB Type C, bitta mini jack, bitta HDMI port, bitta microSD uchun port, bitta oddiy quvvatlanish porti va deyarli hamma noutbuklarda bo'ladigan Kensington Security Slot. Agarda kimdir Kensington Security Slot nima uchun kerakligini bilmasa, Nano Uzbek Instagram sahifasiga kirib, bilib olsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, noutbuk chiroyli. Dizayniga hech qanday savollarim yo'q. Ko'rsatkichlari va eng muhim narsasi, displeydan tashqari menga eng yoqqan narsasi bu noutbuk razmeri. U juda ham ixcham. Boya ham aytib o'tdim, bu noutbuk olib yurishga juda ham qulay, ayniqsa menga o'xshagan freelancerlarga. Bilasiz, Samarqandga tez-tez borib turaman va olib yurishga qulay noutbuk men uchun juda ham muhim. Xo'sh, noutbukning yana bir jihati uning 180 gradusga ochilishi. Lekin bu jihati menga qiziq emas, chunki men bunaqa ochib bu gradusda ochib ishlatmayman va bunaqa ochib ishlatadigan odamlarni ham tanimayman. Ishlayapmi? Rostdan ham shunaqa qilib ishlash yoqadimi sizga? Albatta. Xullas, ko'rganingizdek, shunaqa qilib ishlatadigan odamlar ham bor ekan. Sizda-chi, sizda ham shunaqa g'alati tanishlar bormi? Izohlarda yozib qoldiring. Oldin biz obzor qilgan ROG, ya'ni ROG noutbuklarni olib yurishga noqulayligini kattaligi bilan bog'laydigan bo'lsak, bu yerda, ya'ni ROG Zephyrus M16 da bunaqa kamchilik yo'q va bu noutbuk ishlab chiqarish kuchi, tezkorlik va olib yurishga qulaylik balansi deb aytsa bo'ladi. Bu yerda Intel Core i9 ning 13-avlodi, ya'ni 13900H turibdi. Bu degani sizda Intelning eng oxirgi, eng so'nggi avlod protsessori bor. Videokarta ham eng kuchlisi, ya'ni Nvidia GeForce RTX 4090. Эх, блядь. Всё, что нужно для счастья. Albatta, testlar ham esimizdan chiqqani yo'q. Natijalari esa ekranlaringizda. RAM xotiraga keladigan bo'lsak, ROG Zephyrus M16 larda 64 GB gacha RAM xotira bo'lishi mumkin. Bizda esa 32 GB. Noutbuk xotirasi esa, xo'sh, bu yerda 2 TB'lik SSD xotira mavjud. Juda tez ishlab chiqarish kuchi ko'p. Думаю, если решусь путешествовать, то можно будет взять этот ноутбук. MacBook чи MacBook? Ну, чувак, здесь RTX 4090. Hattoki o'zimning noutbukim, ya'ni M2 protsessorda ishlaydigan 13 dyumlik MacBook Pro bilan solishtirganda ham, albatta videokartani inobatga olmagan holda. Nano review saytiga asoslanadigan bo'lsak, ustunlik ROG Zephyrus M16 tomonda. Hammasini screenlarda ko'rishingiz mumkin yoki Nano review saytiga o'zingiz kirib solishtirishingiz ham mumkin. Kecho qoldim. Ko'rib turganingizdek, hech kimni chopib yubormadi, chopib yubormaydi ham. Bu shunchaki hazil edi. Albatta, men videolarni davom ettiraman. O'zi qachondir Faris sizlarga sadi chopildi desa ishonmanglar. Sovutish tizimiga keladigan bo'lsak, mana shu yupqa korpusda haroratni sovuqroq ushlab turish uchun bu yerda butun korpusni maydonida radiatorlar o'rnatilgan. Undan tashqari esa ichida 3 ta ventilyator o'rnatilgan. Bu kuchli kompyuter ko'p ish qiladi va katta miqdordagi ishni qiladi. Masalan, og'ir o'yinlarni o'ynay olganingiz uchun bunga aktiv sovutish tizimi kerak. Agarda bu yerda oddiy noutbuklarning sovutish tizimi o'rnatilganda, u o'z ishini to'g'ri bajara olmas edi, chunki qiyin. Uning haroratlar bilan ishlash qiyin. Sovutish tizimining bu yerda 3 xil rejimi bor: Silent, Performance va eng kuchlisi Turbo. Endi
Endi qaysi rejimni qachon yoqishni o'zingiz juda ham yaxshi tushuntirgan bo'lsangiz kerak. Silent rejimi shu shunchaki ofis ishlarini qilib o'tirganingizda va uncha ko'p kuch kerak bo'lmaganda yoqasiz va kompyuter ja uncha ko'p sovuqni chiqarmaydi, o'tiradi. Performance sal qiyinroq vazifalar uchun turbo esa albatta o'yin o'ynayotganingizda kerak bo'ladi. Va eng asosiysi, mana xo'p, sovutish tizimlari, ventilyatorlari bor u yo'q bu yo'q. Bu yerda undan tashqari esa suyuq metal o'rnatilgan. Ya'ni u oddiy termopastga qaraganda mana shu detallarni, kompyuterning detallarini 13 gradus sovuqroq ushlab turgani yordam beradi. Endi display haqida gapirsam. Display. Ana endi qizuvroq tarafiga yetib keldik. Siz ko'zingizga ko'rinadigan tarafiga yetib keldik. Display. Bu yerda 15 dyumlik display va unda ROG Nebula HDR tizimi o'rnatilgan. Xo'p, bu yerdagi Nebula HDR displeyi bor-ku? Ana shu mini LED texnologiyasini ishlatadi. Mini LED texnologiyasi nima degani? U IPS va OLED texnologiyaning eng yaxshi taraflarini o'z ichida birlashtiradi va undan tashqari ana shu mini LED texnologiyasi ishlatilgani uchun u OLED ekranlarga qaraganda yorug'roq. Yorug'roq deganimda nimani nazarda tutyapman? 1 kvadrat metrga 1100-1200 kandel. Kandel bu display yorug'ligini o'lchash uchun maxsus ko'rsatkich. Undan ham aniqroq qilib tushuntirib berishim uchun, agarda mana masalan hech bo'lmasa 700-800 kandel bor bo'lsa displayda va ana shu displayni quyoshning tagida ishlatsangiz, hech qanday muammo paydo bo'lmaydi. Ya'ni quyoshning tagida bemalol ishlatib o'tirasiz. Bu yerda esa 1100-1200 kandel. Agar mana masalan boshqa matritsalar faqat o'yin uchun mo'ljallangan bo'lsa, masalan VA matritsalar, IPS matritsada siz xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin. Masalan, nafaqat o'yin o'ynash, hattoki montajda kadrlarni bo'yashingiz ham mumkin va ranglar sizga to'g'ri kelib chiqadi. Undan tashqari esa aytganimdek, o'yin uchun ham bu to'g'ri kelaveradi, chunki bu yerda Intel Core i9 13-chi avlod, undan tashqari esa Nvidia GeForce RTX 4090 video kartasi o'rnatilgan. Displeyni yangilanish tezligi 240 Hz. Ha, 240 Hz. Fariza aytganidek, agarda bu kompyuter MacBook deb turganida, bo'lmasan o'ylamasdan MacBook o'rniga mana shu kompyuterni olib olgan bo'lar edi. Hattoki men ham. Ana shu ekraning aytgancha javob berish vaqti esa 3 millisoniya. Bu CS:GO ga o'xshagan o'yinlarda juda ham muhim. Endi anime Matrix haqida aytib bersam. Shuni aytib bermoqchimiding? Mana bu korpusda joylashgan sizga ko'rinayotgan svetodiodli displeyning nomi Anime Matrix. Bu displeyda siz Armory Crate dasturi orqali o'tgan obzorda aytib bergan edik, u Asusning maxsus bir dasturi. Xullas, ana shu dastur yordamida siz istalgan bitta rasmingizni ana shu displeyga o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Yo, rasm bo'lishi ham shart emas, animatsiya ham bo'lishi mumkin. O'ynab turadi. Yoki masalan, bu tashkilotning vakili bo'lsangiz, logotipingizni o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Qayerdan u kafelarda ishlab o'tirmasangiz ham, hamma qaysi tashkilotdan ekanligingizni ko'rib turishadi. Ha, aytgancha Asus ROG Zephyrus M16 ning Anime Matrix Leak va Anime Matrix SIS versiyalari ham mavjud. Shuning uchun sotib olayotganingizda so'rab qo'yishingizdan chiqmasin, Anime Matrix bormi yoki yo'qmi. Keyin yana bizani ayblab o'tirmanglar. Raqamlarchi, hamma narsani aytib berdingiz, har doimgidek narxini aytmadingiz deb urishgani shoshmanglar. O'zi har doim narxni aytamiz, shunchaki ko'pchilik videolarni oxirgacha ko'rmaydi. Xullas, ushbu noutbukning narxi mana shuncha osh porsiyalarining narxiga to'g'ri keladi. Fariz bekorga MacBookda turganda olardim, demadi-da. Qimmatroq MacBook qaraganda. Xullas, mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Noutbuk haqida qanday fikrga egasiz? Yoqdimi yoki yo'qmi? Javoblaringizni izohlarda kutamiz. Hamma izohlarni o'qiymiz har doim. Siz esa Technoplov kanal dedingiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Agarda video ja yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham yuborib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Agarda ichida oddiy noutbuklardagi sovutish tizimi bo'lganda odamga qarab turibsiz, u mana shu yerda joylashgan. Lekin Ya, buni qo'shmanglar, qo'shmanglar. Agarda kimdir, Men esa hozir kim o'zini bosib olish kerak ekanligini aniqlashtirib kelaman. Fariz!